16. Bab. Bütün İsraillar elim degan yerden yürüp ketdi. Ular Mısırdan ayrılıp, bir yerim aydan keyin elim bilen Sinay teg'ining orliqidagi Sin cho'liga yetib bordi. Cho'lda ular Musa bilan Harunga norozilik bildirib, ularga Parvardigor bizni Misrda o'tirayotgan bo'lsa-mu bo'lar ekan. U yerda hech bo'lmaganda qozonni cho'rdab o'ltirib, go'sht va boshqa yemeklarni to'yg'idek yeytdik. Lekin sizlar bizni cho'lga elib kelib, bu yerda ochliqdan o'ltirmoqchi bo'lyapsizlar, deyishdi. Buning bilan Parvardigor Musoga: "Men osmondan yemekni yog'diraman. İsraillar her kuni chiqib, shu kunlik o'zig'ini yig'ib olsin. Bu orqaliq men ularni sinab, ularning yo'l yo'riqlarimga itoat qilganligiga qarayman. Her haftaning 6 kuni kelganda ular 2 kunlik o'zig'ini yig'ib olsin", dedi. Shunga Musa bilan Harun İsraillarga: "Bugun kecha sizlarni Misrdan ilib chiquvchining Parvardigor ekanligini bilasizlar. Atiganda Parvardigorning ulug'ligini ko'rsizlar. Ranjiganliginglar uning qulug'iga yetdi. Sizlarning noroziliginglar uningga qartilgandir. Bizga qarshi norozilik bildirgudek biz kim edik? Parvardigor kashda sizlarga go'sht berdi. Atiganda sizlarni to'yg'idek non bilan ta'minlaydi. Chunki u sizlarning ranjiganliginglarni angladi. Sizlarning bizdan ranjiganinglar amaliyotda Parvardigordan ranjiganliginglardir", dedi. Ondan Musa Harunga: "Sen berib bütün xaloyiqqa Parvardigorning oldiga yig'ilinglar. Chunki u sizlarning noroziliginglarni angladi, degin", dedi. Harun bütün xaloyiqqa gap qilayotgan vaqtida ular cho'likka qaraydi, Parvardigorning parlaq nurining bulutlar orasida javlon qilib turganligini ko'rdi. Shu chog'da Parvardigor Musoga mundoq dedi: "Men İsraillarning ranjiganligini angladim. Sen ularga Xudo kashqurun go'sht atiganda to'yg'udek non yeysizlar. Buning bilan sizlar mening Parvardigoringlar Xudo ekanligimni bilasizlar", dedi. Degin. Kashqurun son sanoqsiz bo'din uchib kelib, bütün qarorgohni qopladi. Atsi saharda qarorgohning atrofidagi yer yuziga shabnam tushgan edi. Shabnam parlangandan keyin cho'llikning yer yuzida neppiz bir qavat qirodek narsa ko'rindi. İsraillar buning nima ekanligini bilisholmay bir-biridan "Bu nimidu?" deb so'rashdi. Musa ularga: "Bu bo'lsa Parvardigor sizlarga ato qilgan yemeklik. Parvardigor har biringlarni o'z ehtiyojiga qarab, har bir oila kishi beshiga 2 qochidan yig'ib olsin deb buyurgan", dedi. İsraillar Xudoning amri bo'yicha ish ko'rdi. Ba'zilar ko'proq yig'ib oldi, ba'zilar ozroq yig'ib oldi. Ko'proq qiro yig'ib olganlarning eshib qolmadi, oz yig'ib olganlarning kemib qolmadi. Hammalarning yig'ib olgani o'z ehtiyojiga dalmudal edi. Musa ularga: "Yemeklikni 2 kuniga oshirib qo'yishga ruxsat yo'q", dedi. Lekin ba'zilar Musoning so'zini anglamay, atiganga biroz oshirib qo'ydi. Biroq oshirib qo'yilgan yemeklikning hammasi qurutlab, sesib ketdi. Shuning bilan Musa ularga xafa bo'ldi. Hamma odam har kuni atigandilla chiqib, o'ziga ehtiyojli yemeklik yig'ib oladi. Chunki kun qizg'an vaqtda yemeklik erib ketadi. 6 kuni ular bir hassa otuq, ya'ni her kişi
4 qachidan yemeklik yig'ib oldi. Xalq ishidagi oqsoqollar bu ishni Musoga ma'lum qildi. Musa ularga: "Parvardigor, ata dam ilish kuni. Bu kun Parvardigorga otilish kerak. Bugun o't qoqlab va suvda qaynatib pishiradiganlaringlarni xohlaganinglarcha pishiringlar. Eshib qolganini atiga qoldiringlar" deb buyurgan, dedi. Ular Musoning topshirig'i bo'yicha eshib qolgan yemeklarni ikkinchi kuniga qoldirganida qurutlabmı ketmedi, sesibmi qolmadi. Musa ularga: "Bugun mushu yemeklarni yanglar. Chunki Parvardigorga otiladigan dam ilish kunida sizlar yedin hech qanday yemeklik topolmaysizlar. Sizlar cho'qim 6 kun ichida yemeklik yig'ib elinglar. 7-chi kuni dam ilish kuni bo'lib, bu kuni hech narsa topolmaysizlar" dedi. 7-chi kuni ba'zilar yanıla yemeklik yiqqili chiqqan edi. Lekin ular hech narsa topolmadi. Parvardigor Musoga: "Bu xalq heligicha mening amr farmonlarimni rad qilib atamdı. Esinglarda tutinglarki, men bo'lsam Parvardigordirman. Men sizlarga dam ilish kuni ato qildim. Shu sababdan 6-chi kuni sizlarga 2 kunlik yemeklik berdim. 7-chi kuni hamma odam sirtqa chiqmay, uyda o'ltirsin" dedi. Shunga İsraillar 7-chi kuni ish qilmay dam ilishdi. İsraillar bu yemeklikni manna deb atadi. U osh ko'kining urug'iga o'xshash oq ranglik bo'lib, ta'mi asal qo'shilgan nonga o'xshaydi. Musa ularga: "Parvardigor bizga avlodlaringlarning mening sizlarni Misrdan elib chiqib, cho'l bayovonda yemeklik bilan ta'minlaganligimni bilishi uchun mannadan 2 qacha saqlab qo'yinglar" degan, dedi. Va Harunga: "Bir komzakka 2 qoch kagudak manni elib, avlodlarimizga saqlab qo'yish uchun uni Parvardigorning huzurida qo'yib qo'yg'in" dedi. Vaqti kelganda Harun Parvardigorning Musoga tushirgan amri bo'yicha komzakni ahdi sandig'ining ichiga farzlar yozilgan tosh taxtlarning oldiga qo'yib, saqlab qo'ydi. İsraillar toki terilg'i yeri bor bo'lgan Qanon zeminiga berib, o'ltiraqlashguncha jami 40 yil manna yedi. Ayni zamanda o'lcham qachisining sig'imi 20 litr narsa patqidak edi.